Davlatimiz rahbarining 2022 yilning aprel oyida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan 2023 yilning oxiriga qadar Toshkent shahrining barcha chorrahalarida, shuningdek, Nukus shahri va viloyat markazlari ko'chalarining eng gavjum joylarida raqamli nazoratni joriy etish belgilangan. Toshkent shahar hokimligi tomonidan tayyorlangan raqamli yo'l loyihasi fevralga qadar muhokamaga qo'yildi. Toshkent shahri yirik megapolis sifatida o'ziga xos transport infratuzilmasiga ega. Yo'l tarmog'i radial halqa ko'rinishida. Shaharda 4000 dan ortiq ko'cha mavjud bo'lib, ularning umumiy uzunligi 5900 km. E'tibor bering, oxirgi 5 yil davomida aholi 436500 nafarga, transport vositalari soni 136111 taga ko'paygan. Mazkur omillar va kelgusida poytaxt ko'chalari infratuzilmasini yanada yaxshilash maqsadida yangi loyiha amalga oshiriladi. Raqamli yo'l loyihasidan poytaxt ko'chalarida yildan yilga ortayotgan tirbandliklar oldi olinadi. Aytaylik, kunning eng tig'iz paytidagi harakatlanish hajmi 50 daqiqadan 35 daqiqaga, chorrahalardagi o'tkazuvchanlik 15%ga kamayadi. Bizlarda ham intervalimiz qisqaraydi, tezroq borib keladik, zator deb boshqa deb o'tirmaydik. Tartibli bo'lardi-da haydovchilar. Oqimlarni boshqariladigan aqlli svetoforlar hamda aqlli kameralar tizimi yo'lga qo'yilyapti. Bu aqlli kameralar tizimi transport oqimini trafikka hisobga olgan holda chorrahadan keyingi chorrahalar o'tkaza oladigan darajadagi oqimni o'tkazadi. Mana Toshkent shahrini Navoiy, Beruniy, Samarqand darvozasi ko'chalar chorrahasi, mana shu chorrahada oldingi hamda keyingi chorrahalarda mana shu chorrahadan o'ta oladigan darajadagi transport oqimlari bu yerga yetib keladi. Shu bilan birga umumiy koridor rejimida harakatlanayotgan transport vositalarini o'rtacha barqaror tezligi ta'minlanadi. Pilot loyihamiz ketayotgan 3,5 kilometrlik Alisher Navoiy ko'chasidagi 8 ta chorrahani orasida transportlar oqimi barqaror harakatlanyapti. E'tibor bering, loyiha doirasida poytaxtning yirik chorrahalarida 605 ta aqlli svetoforlar tizimi, 1830 ta ko'chadagi qoidabuzarliklarni foto va video qayd etish qurilmalari, kiruvchi transport vositalari uchun 35 ta statsionar og'irlik va o'lchovchi nazorat punktlari, pullik avtoturargohlar uchun yagona boshqaruv tizimi o'rnatiladi. Xavfsizlik orolchalari hamda mana ko'ryapsizlar, bu yerda uchli tomonga qisqa masofada o'tib olish imkoniyatini yaratilgan, shunaqa dizayn qo'llanilgan. Xuddi shu yechimlar asosida Toshkent shahrida, demak, 36 ta koridorimiz bor, umumiy uzunligi 475 km. Mana shu koridorlarimizda ham yo'l bo'yi tartibsiz parkovkalarni tartibga soladigan tizimlarni joriy etish rejalashtirganmiz. Transportdan keladigan ekologik zararni aniqlaydigan, ya'ni umumiy datchiklar ham qo'yiladi. Muhim jihati shahar tashqarisidan kiradigan hamda shahar ichidagi harakatlanadigan og'ir yuk va gabaritli transport vositalarini nazorat tizimi bo'ladi. Yuk karkasi bo'yicha alohida yo'llar joriy etiladi. Aytib o'tilgan barcha tizimlarni yagona birlashtirilgan Toshkent shahar hokimligida transport tizimlarini boshqaruv situatsion markazi tashkil etiladi. Loyihani davlat xususiy sheriklik asosida tatbiq etish rejalashtirilmoqda. Albatta, eng asosiy maqsad yo'llarda inson xavfsizligini ishonchli ta'minlashdir.